بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا الله تعالى من فضل مرحمة بلن شعبان آية نهاية يتب مبارك هممز أرزق كتكن رمضان كتكن مبارك بسن Musulmon odam Ramazon sharifni kirishligi bilan juda bir qattiq quvonadi. Chunki bu oyda Alloh taoloning mu'minlarga bo'lgan rahmati, ularga bo'lgan fazli, karami qanchalik katta bo'lishligini biladi, mana shu narsani his qiladi, albatta xursand bo'ladi. Faraz qiling bir xonadonga bir pul sarflansa, ota kuzonmayotgan tomini yopib qoldi. Balki bir 10 ming so'm sarflab tomini yopib qoldi. Qanaqa quvonadi. Katta bir g'amini, katta bir tashvishni ko'tarildi, xursand bo'ladi. Lekin 6 ga kirgan bolachasiga bu narsa quvonch bag'ishlamaydi. Chunki u nuyishi bor tom bilan. Endi uyga bir 5 ming so'mga bitta pulisa sotib berdi bu ota. Ayol quvonadi. İşin yengil bo'ldi deydi. Lekin boyagi bolaga buni ham farqi yo'q. Chunki uni nima ishi bor edi tozalashdagi. Chunki bu bolaning qalbi o'ziga xos narsalar bilan, boshqa narsalar bilan quvonadi. Arzimagan 2000 so'mga bitta velosiped olib beradigan bo'lsa, mana shunga quvonadi. Nimaga desiz, bu bolaning qalbida ana shu alasabki bo'lgan muhabbat bor. Xuddi shunga o'xshagandek, lillahi masalul a'la. Ramazon kelganda bir insonlar bor, umuman parvoz qilik. Demak, ularning qalbida Ramazon yo'q. Allohga bo'lgan muhabbat, Allohga bo'lgan ishtiyoq yo'q, o'sha uchun xursand bo'lmayapti. Yana kimdir? Kimdir Ramazon kelishini intiqlik bilan kutadi, kelganda quvonadi. Kimdir yuragi siqiladi. Xullas, Ramazonning kirishi siz bilan bizni quvontirayotgan bo'lsa, alhamdulillah. Agar Ramazonning kelishligi siz bilan bizga umuman farqi bo'lmayotgan bo'lsa, istig'for aytaylik birodarlar. Istig'for aytaylik. Chunki 12 oy ichida hech qaysi oyda Ramazon oyida musulmonga yetgan fazli marhamat yetmaydi. Xursand bo'lyapsiz Ramazonga? Mana inshaalloh mana shu 30 kun barakotli kechalarni, barakotli kunlarni avvalgisida o'tiribmiz. Mana bugundan inshaalloh bir sidq dildan azmi qaror bilan niyat qilaylikki, Parvardigor Ramazon chiqib o'zini gunohlardan tozalagan bandalar qatoriga meni ham qo'shgin. Mashhur hadis, Nabiy sallallohu alayhi vasallam minbarga ko'tarilayotib, amin dedilar. Amin, amin 3 marta takrorladi mashhur so'z. Sahobalar bu aminning sababini so'raganlarida mashhur hadis. Har Ramazonda aytamiz, lekin tazkira bobidan takrorlaymiz. Nimaga 3 marta amin dedingiz? Deganlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam birinchisi nima dedi? Nima uchun amin dedi? Sizi ismi zikir qilinganda sizga salovat aytmagan odamni burni yerga ish qilsin. Amin deng dedi Jibril. Men amin dedim. Demak, Nabiy sallallohu alayhi vasallam ismi zikir qilinganda alayhi salatu vasallam sallallohu alayhi vasallam demagan odam burni yerga ish qilsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilganlar. Ikkinchi marta amin deyishligining sababi nima bo'ldi? Bitta yoki ikkala ota-onasi tirik turgan bir farzand. Shular tiriklik davrida ularni duolarini olib, jannatni o'ziga lozim vojib qilmagan farzandni burni yerga ishqalsin. Amin deng dedi Nabiy Jibril alayhisalom, Nabiy sallallohu alayhi vasallam amin dedilar. Uchinchi amin deyishligining sababi Ramazon oyi kelsa-yu Ramazon oyini barakotidan foydalanib, ibodat bilan shug'ullanib, o'zini gunohlarini ketkizib o'zini jannatiylar qatoriga qo'shib olmagan odam xor bo'lsin, burni yerga ishqalsin. Amin deng dedi Jibril alayhissalom. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar, amin dedilar. Mana shunday bir barakotli, birodarlar, barakotli muborak oyda turibmiz. Qadriga yetaylik. Qayoqdan bilasiz? Ehtimol oxirgi Ramazondir bu siz uchun. Shu savolni o'ziga bering. Ehtimol oxirgisidir. Chunki bu oyda qilingan amallar boshqa oyda qilingan amallardan 70 barobar savobi ko'p bo'ladi.
Bu oyda qilingan nafl ibodatlarning ajri farz amallarning ajri bilan barobar bo'ladi. G'animat bilaylik, g'animat bilaylik. Ramazon ro'zasi. Alloh taolo Qur'onda istayli billah Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sizlardan avvalgilarga, ya'ni avvalgi ummatlarga farz qilinganidek, sizlarga ham roza tutishlik farz qilindi, shoyat taqvodor bo'lsanglar. Shart bitta, taqvo sifatini o'zimizda paydo qilishlik. Agar biz yemasak, ichmasak, kunduzi aloqadan tiyilsak u, ammo g'ibat, til zinosi, ko'z zinosi, boshqa gunohlardan tiyilmasak, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Rubba soimin laysa lahu min siyamihi illa ju'u wal atash." Shunday ro'zadorlar bor degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ularning ro'zadan topgan foydasi, och qolgani yo'q, chanqagan, ularga ajr yo'q. Chunki boyagi yeyish ichishdan aloqadan tiyildi, ammo boshqa gunohlardan tiyilmadi. Demak, taqvo sifati topilmadi bu odamda. Demak, bu odam ro'zasi ro'za emas. Yani şimdi bak namazda kain baladigen insanlar var, onlarda namazdan topgan narsasi uyqusidan qolgani xolos. Shuning uchun yemayapmiz, ichmayapmiz, aloqadan tiyyapmizmi? Endi bu ommani ro'zasi, hamma shunaqa ro'za tutadi, ommatun nas. Ommatan odamlar shunaqa ro'za tutadi. Endi xos odamlarning ro'zasi bor, ikkinchi sort ro'za bor. Xos odamlar kim desa, yemaydi, ichmaydi, aloqa qilmaydi va a'zolarini ham ro'zasini tutadi. Ko'zini tiyadi, qo'lini tiyadi. Bu ikkinchi. Endi eng oliy ro'za kim desa, xossatan xususlarning ro'zasi. Bular yemaydi, ichmaydi, aloqa qilmaydi. Ko'z, qo'l, oyoq a'zolarini ro'zasini tutadi hamda qalb ro'zasini ham tutadi bular. Ular gunoh qilishni xayoliga keltirmaydi. Biz mana shu ro'zaga harakat qilishimiz kerak. Qalbimiz musaffo bo'lsin, gina kudurat, hasad shunga o'xshagan dardlar qalbimizda bo'lmasin. Ramazon oyi g'animat. Voy xaridlar aka, mana shunday qilib do'pini bitta aylantirsak, biror yil, bir yil o'tdi. Yana shu yarim abrot qilaylik-da, haj bo'lekan bo'ladi. Umr juda tez o'tyapti, e'tibor beringlar. E'tibor beringlar. Shuning uchun g'animat. Shuning uchun g'animat. Nabiy sallallohu alayhi vasallam siz bilan bizga roza tutishlikni mana Parvardigorini kitobidan o'qib farz ekanligini bayon qildi. Rozani orqasida hikmatlar juda ko'p. Bizgacha roza tutsang anaqa bo'lasan, roza tutsang manaqa bo'lasan degan dunyodagi manfaatini eshitib turib tutmaylik rozani. Juda ko'p manfaatlari bor. Ayrim hikmatlarni aytib o'tamiz, kifoyalanamiz. Roza Alloh taolo uchun qilingan eng ulug' ibodatlardan. Hadis hudisida Alloh taolo aytgan, odam bolasini hamma qilgan amali o'zi uchun, faqat rozasi men uchun. Mukofotini faqat o'zim beraman dedi. Undan keyingisi eng katta axloq maktabi. Ramazon rozasi nafsni sindirishlik uchun olib boradigan eng katta jang. Nafsni tarbiya qilishlikni eng katta jangi. Roza orqali inson omonatdorlik degan sifatini o'zida rivojlantiradi. Hech kim ko'rmayotganda ham Alloh ko'rib turibdi degan ihson degan sifatni o'zida paydo qiladi. Roza orqali mana endi inson sog'lom bo'lishi aytilgan. Sumu tasihhu degan Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Roza tutinglar, sog' yurasizlar. Voy zo'r dori. Bu faqat sog'lig'ingizni ehtiyot qilish emas, kasalliklarni davolashlik ham zo'r dori. Ini nech bo'ldi? Nech pul ketadi roza tutgan? Bitta ukolni palon pul desa shunda dori bo'lar ekan. Yana qarang, shuni ham qilib ko'raylik-chi deydi tabib ham. Sizga qanaqa rezultat berar ekan deydi. Bitta ukolni palon pulga, bitta tabletkasini palon pulga olib yeydi, ammo roza-chi? Hozirgi kunda ham mana zamonaviy tabobat ana shu dorini hadeb sayvormasdan organizmda o'zini o'zi davolashligiga yo'l ber, kamroq ye, roza tut, och qolsang organizming o'zini o'zi davolaydi degan yangi uslubda aytyapti. Ha Nabiy sollallohu alayhi vasallam 1400 yil burun sumu tasihhu deb qo'ygan ekanlar. Roza tutinglar, sog' bo'lasizlar. Ikki og'izga, ay, arab tilida ikkita sumu tasihhu, ikkita so'z.
Roza tutinglar, sog'lom bo'lasizlar. Yana boyaga aytganimni qaytaraman jazoni. Biz sog' bo'lish uchun roza tutmaymiz. Biz Alloh bizga buyurganligi uchun tutamiz. Uni yoqda keladigan hikmatlar Alloh taoloning bizga bergan fazli. Inson roza tutishlik bilan havoyi nafsini shunday bo'g'zidan oladi. Chunki doim nafsingiz xolakanchlik qilaverishligingiz bilan nafsingizni quliga aylanib qolasiz. To'g'rimi? Endi nafs qayerga yo'qoladi? Inna nafsa la ammaratun bis-su'. Albatta nafs insonni yomonlikka boshlaydi. Hali endi dinimiz nimaga buyurgan bo'lsa, nafs shuni xolamaydi. Ramazonning foydalaridan Ramazon ro'zasini tutarkanmiz shaytonni bo'ynini qayraymiz. Chunki bilasizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, insonning qon tomirlarida yurishlikka Alloh taolo ruxsat bergan shaytonga. Shundaymi? Mana shu ovqatni oz yeyishlik bilan mana shu tomirlar qisqarar ekan, shayton yuradigan yo'l ham qisqaradi. Va har bir holatida mu'min odam Alloh taolo uni kuzatib turishligini his qilib turadi. Yolg'iz uyga kirasiz, muzdek suv turadi, chanqagansiz, hech kim ko'rmaydi. Nima kechmaysiz? Nima kechmaysiz? Kim to'siyapti? Bir xoblam ichib oling. Kim yo'l o'tirib, ertaga bir xoblam ichasiz, mana endi 16 soat ro'za tutaman ekan. Dinimiz yengil ustiga qurilganmi? Yassiru va latu asiru degan payg'ambarimiz, dinni yengil qilinglar, kel bir xoblam. Nima kechmaysiz? Endi mazza qilasiz ichmasdan-chi. Ha? Yomon mazza qilasiz, chunki nafsni sindirganligingizdan, shaytonni bo'ynini uzganligingizdan xursand bo'lasiz. Qarang, o'zingizni qiynab mazza qilasiz. Nima uchun bo'lyapti bu ish? Alloh roziligi uchun bo'lyapti. Va oxirida aytamiz, inson bolasi o'zida farishtalarda bor bo'lgan sifatlarni ham bir muddat paydo qiladi. Farishtalar yemaydi, farishtalar ichmaydi, farishtalarda erkak ayolning aloqasi yo'q. Inson bo'lib turib, mana shu bir tabiiy g'arizalari bor bo'lib turib, mana shunga ehtiyoji bo'lib turib, o'zini ixtiyori bilan bu narsalardan man qiladida va Parvardigorning farishtalarda bor bo'lgan sifatlarini o'zida bir muddat paydo qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilingan hadis. Rasululloh aytadilar: "U'tiyat ummati xamsa hisolin fi Ramazon, lam tu'taha ummatun qablaha." Meni ummatimga Alloh taolo Ramazonda 5 xislatni berdi. Boshqa biror bir avvalgi ummatlarda bu narsa bo'lgan emas. Siz bilan bizda bor bu narsa. Halahalufu famis soim atyabu indallohi rihil misk. Ro'zadorning og'zida chiqqan hid Allohning nazdida mushki ambarning hididan ko'ra xushbo'yroq. Qani xunuk narsa o'zi. Odam ovqat yemaganda og'zidan bir noxushlik keladi, ammo Alloh uchun tutib qiynayotgan kishini og'zidan chiqayotgan noxushlik ham Alloh uchun mushki ambarning hididan yoqimliroq bo'ladi. Ularga, ro'zadorlarga to iftor qilgunlariga qadar maloikalar istig'for aytib turadi. Farishtalar siz bilan bizni gunohimizni Alloh kechirishligini duo qilib so'rab turadi. Uchinchidan, Alloh azza va jalla har kuni jannatga aytadi: "Solih bandalarim mashaqqat va azoblardan qutulib senga kelishlariga oz qoldi" deydi. To'rtinchidan, u kunda shaytonlarning ashaddiylari zanjirband qilinib, boshqa payt qilib yurgan ishlariga erisha olmaydilar. 5-chidan, Ramazonning oxirgi kechasida ro'zadorlarning gunohlari mag'firat qilinadi. Mana o'sha Ramazonning birinchi kechasida o'tiribmiz. Ramazonning oxirgi kechasida ro'zadorlarning hamma gunoh kechiriladi. Birodarlar, bir yilda to'planib qolgan bo'lsa gunohlarimiz. Aniq ishonaylik, Alloh taolo yuvib tashlaydi. Shunda ya Rasululloh, u qadr kechasida bo'ladimi shu ish deb so'rashdi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Yo'q. Xizmatchi qachon ishini tugatsa, uning haqqi to'la qilib beriladi" dedi. Bugun ro'zani tutdingmi? Iftor vaqti bo'ldimi? Bir kunlik ro'za tugadimi? Alloh taolo gunohni yuvib kechiradi. Gunohni yuvib kechiradi. Kim Allohning rahmatiga, mag'firatiga muhtoj emas? Demak, mana shunday bir muborak oy, ning muborak birinchi kechasida o'tiribmiz.
Kelinglar bir o'zimizga bir ahd qilaylik. Taravih namozlarini bir ortasini qoldirmaylik. Qur'on tilovatida hozir bo'laylik. Agar o'qishni bilmasak, toqatimiz bo'lmasa, o'rganmagan bo'lsak, eng kamida somiy bo'lib mana shu savobga ega bo'laylik. Chunki qiyomatda inson bitta subhanallohning savobiga muhtoj bo'ladi. Bitta savobga. Ana shu qadr kechasi turmaganligiga, taravihlarda turmaganligiga inson qattiq pushaymonlar deydi. Mana birodarlar o'zimizga bir ahd beraylik, va'da beraylik. Inechi yoshlar, mana haqiqiy ro'zadorlar sinaladigan kunlarda tutyapsiz. Hamda aytinglar. Kuch quvvatga to'lgan paytingizda keldi. Mana shu kunda tutdingizmi? Endi qishda tutish, bahorda kuzda tutish hech narsa emas. Mana o'zimizni sinaydigan payt keldi. O'zimizni sinaydigan payt keldi. Uddasidan chiqamizmi, yo'qmi? Alloh taolo bu oyni hammamizga barakotli qilgan bo'lsin. Hammamizga Alloh taolo sabr bersin, amallarimizni qabul qilsin, davom etsin hamda ixlosni bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum.